Malakat kelin. Tog'a endi 3 oy kanikul siznikida bo'laman. Barakalachi ya. Kenayim qani ko'rmaydilar. Hozir ko'rasan. Ha, yo'g'i siqilasan. Gilam to'g'rilab qo'yaveraman, kimdir shunaqa qilib yig'ib qo'yaveradi. Tavba qildim. Kim edi bu tog'a? Keling, siqildingmi? Gilam ustida nima bor edi? Jiyani ham palakat ekanda. Bir yoshing esa o'ylaysiz-mi? Ketdi. Jiyani bor demaydi, uyatsizlar. O'tirolmas ekan. Siz nima qilib o'ynab yuribsiz? Ha tog'a, siz ham yiqildingizmi? Qonim ochdi. Kenayim qattiq ekanlar. Kenay nima qilyapsiz? Mana ushlab turing. Yana nima qildi? Mana ushlab turing. Jiyaningiz ham shuni ushlab oluvdi. Dudirlar. Men tushmayaptimi? Tushmayaptimi? Bering, buni mana qiladi. Sen jinnimi, sen xunani qursan? Tur, tog'aga qara. Jiya, imkon bor uyga keta qolasanmi? Ketaman. Jiya, o'g'lim sog' salomatmi? O'g'lingizmi? Ha, mana soppasa o'tiribdi. Uyga kiring, tog'a. Yo'q, jiya, kelindan qo'rqaman. O'zingiz bu yoqqa chiqaveringlar. Keliningiz uyda yo'q, qo'rqmay kiring, tog'a. Assalomu alaykum tog'ajon. Jiya, kelin keldi. Xush kelibsiz tog'ajon. Malakat kelin. Jiya, chet eldaligimda uylanib olsa, kelinim o'zi yaxshimi? Keliningiz tilla, xotin tog'am keldilar. Assalomu alaykum tog'ajon. Tog'a. Nima qo'ydi tog'am? Men qayerdan bilay, o'zlarini davleniyalari bor ekan, tavba qildim. Keliningiz qalay ekan, tog'a? Jiya, men uyga keta qolay. O'zi yaqinda keldingiz-ku. Turing, yuz qo'lingizni yuvib oling. Tog'a yuzlarini yuvib oldi. Men sochim. Shuna. Yosh bolami, siz bering, men tavba qildim. Boshimni poyladimi, kelin? Hechot bo'ldi-yu. Omey. Boshim Siz qancha o'lasiz? boshim aylanib ketyapti-da, jiya. Menga qara, o'zi davlini o'chashni bilsanmi? G'alati bo'lib, qo'llar ko'karib ketdi-ku. Bilaman, 3 yil kollejda o'qiganman. Jim turing, pulsini eshitolmayapman. Jiya, o'ng qo'limni kesib tashladinglarmi? Gunohdan tog'a? Sezmayapman. To'xta. Tog'alardan naro yurgin, tushundingmi? Uylarga sog' salomat ketsinlar. Palakat. Hali ko'rsatib qo'yaman kim palakatligini. Hozir ko'rsatib qo'yaman. Tayyor bo'ldi. Ay, oyog'im kuydi. Pul o'lsin, tog'a pul o'lsin. Tog'a, bus-butunligingizni yuzga yetib ola qoling, 5 oling bo'pti. Qo'l ishlamayapti, jiya. Tog'ajon yana kelib turing, xo'p? Boshqa qaytib kelmay, kelin. Xotin, bugun yig'ilgan hamma palakatlaring tog'am gurda men ko'rmadilar, palakat. Voy, bichiriz qo'sni, palakat emasman. No, now you know, nigga. Tog'a, tog' temani bo'lib ketdi. To all the ladies in the place with style and grace, allow me to. Malakat kelin. Adasi, ne palakatga o'xshab meni oyog'imni tagida o'ralashib yotibsiz? Adajon, ne kaktus ushlab oldingiz? Qo'lingizni olib turing, suqib oling. Hozir chiqonlarni qiraman, shu pishloq bilan. Paysahana bitta joyga qo'ymaysanlar. Voy qon. Adasi, pishloq yeyman demisizmi, o'zim berardim. Nega sichqonnikini oldingiz? Qotib olam. Xotining o'tib ketsin. Bu biz bitta palakat bo'ladi. Ay! Ay, qo'yaman. Voy, ikkita erkak kishi bitta qilmoqchidan ko'tara olmadinglarmi? Tavba qildim. Kirboshdan sindirding. Mayli, o'zim zo'rini olib beraman. Ay!
tushiramaysanmi? Qani yo'qdan tushmaysizmi? Kelin, biz aqqa qolib keldik. Adajon, shunday saqachilar Nazarboyev ketayotganingizda, chap qo'lingizda 9 etashkali uylarning birinchi qavatida diskont magazini bor. Bu yerda hozir 0012 aksiyasi ketyapti. Olg'a! Olg'a deyapti, ehtiyot bo'lish kerak. Adajon, esa kir mashinani qarang, qop-qora rangi 8,5 kilolik. LG bilasizmi, 12 oyga 799 mingdan. Aytganda Adajon, 12 oyga 289 mingdan ham kir mashina olib ketsangiz bo'lar ekan. Mana qara, iPhone 17 Pro Max 256 tadagi 12 oyga 2 million 199 ming so'm ekan. Eng muhimi, o'zim xohlagan 3 qur'an ham bir xil narx ekan. Bolam, qara, Premier televizor 55 talik 12 oyga 399 ming. Olib bersalaring futbol ko'rardim bolam. Lekin dahshat ekan. Ada, bu aksiyalar 13-maydan 22-maygacha diskont do'konlarining barcha filiallarida amal qiladi. Qoyil. O'la harakat. Ada, uyning narsalarni sug'urta qilib qo'ymasak bo'lmaydi. To'g'ri bolam, birinchi bo'lib meni hayotimni sug'urta qilib ber bolam. Все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю, знаю. Harakat kelin. Sichqin olgan baxti bittu-bit. Tushunmay, tavba. U palakat, bitta. Nimaga meni doim palakat deysiz? Pashshak. Bitta o'ptirganingda shu palakat bo'lmasdi. Ertalabdan bochim bor. Birinchisi. O'sin, juvan olib kelvaring. Shu senicha palakat chiqdi-da. Adajon, nima qilyapsiz? Sen beni to'g'rilayapmi? Ha? Adajon, o'sin sizga javobida. Fatmi, unaqa. Trayler. Bir, ikki. Dubl qildi. Ikkita ustunni qo'yib navas qilamiz. Adam buni turmayapti-ku. Arqon bo'ylab narigi ustunga qotirib qo'ylaring. Kalla biram. Voy, qaysi palakat bog'lab qo'ydi buni? Bir, ikki, uch. Oh, 3 ta sag'anapti. Hetrik kech qolguncha poker qilaman. Tez so'ramasa chalab ketiz. Menga teg'iz olmading. Palakat. 1, 2, 3, 4. Oh, 4 ta poker qilib. Harakat kelin. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Nega boshingizga kaska kiyib oldinglar? Endi bilib bo'lmaydi, nimadir boshga uchib tushishi mumkin. O'shaning uchun kaskani kiyib oling. Men sizlarni uylarga tug'ilgan kunga kelganman. Nimaga kaska kiyaman? Yetmadi demay mehmon. Svitni o'chirib qo'ydinglarmi? Kaska. Ha, o'shaning uchun otam aytganlar qilib kaska kiyib olish kerak edi. Mehmon kaska kiymovmidilar? O'yin qilaman desam, buni qayerga qo'yishni bilmayman chiroyli. Keling, adajon, men ishlab turaman chironi. Yo'q, keling, siz ishlaringizni qilavering, men o'zim qilaman. Mayli, o'zingiz bilasiz. Palakat bo'lgandan ko'ra bo'ynimga ilib ola qolaman. Voy, agarda hozir mashina o'rab olib qo'ymasam, adajon menga o'xshab qoqilib tushadilar. Tushunmadim, o'rab qo'yganmi? Voy, keling. Yaxshiyam shu shlem bor ekan. Palakat. Odam payponi bir poy yaxshi hurmatli dazmol bosib yubar. Ha, bo'ladi. Ya nima bo'ldi? Tinchlikmi? Oyog'im kuydi. Ey, adajon, shuni o'g'lingizga ota bolani bir xil muhrladi. Yo'q, sen o'g'il bola bo'lib, shashligingiz annam tortib qopti adam. Olovlar hukmdori keldi. Bunga benzin setish kerak. Shibida. Voy ana, kirimiz. Hayotinglarni saqlab qoldim. Yaxshi, biznes deb bormadi bolam. Kimni dabdala qildi? Mayli, yangisini olib
olib beraman. Bolam, xotining magazinni yoqolmasa bo'ldi. Adajonim, Manhattan do'konida shunaqa ajoyib finkalari bor ekan. Razmerlari, ranglaridan ham bemalol topasiz. Narxi atigi 109 ming so'm. Nafaqat finkalar, balki shimlar ham bor. Narxi atigini 89 ming so'm yozgan emas-a? Ko'rib turgan barcha tabichkalar atigi 99 ming so'mdan sifati dahshat. Bu chegirmalar Manhattanning barcha do'konlarida amal qiladi. Ota bolaga bir xil qilib olib beraymi? Oyog'imiz kuygandan beri tabchi kiyadigan olib qoldik. Shuni o'ziga olib qoling. Voy sharmanda, aka mana shu yiqitganlar hammasiga hisoblaydi, yechib oling. Falokat kelin. Bu nimaga qarshi ko'p? Bu ko'l qo'yi gijjasiga qarshi ish qilib ko'l qila olasanmi? Ha, qilaman. Qaqoyi. Menga tiqib qo'yding-ku. Ana endi gijez bo'lmaydi. Hozir bu jarayonni poylayman. Voy, bobolarim meni $300 ga oldi be. Voy, bittasi ikkitasi dovul qildim. Men chaqirdim onasi. Duxovkani tagi yonmayapti. Bo'pti qachdi. Duxovkani pasini yoqib yuborchi. Voy, rostdan ham pas ishlamayapti. Boshingiz qizmayaptimi? Yo'q. Boshingiz yo'qmi? Falokat. Duxovkani tepasi yoqmadi. Namuncha boshingiz qattiq patmisimi? Pachoq qildingiz. Voy, yana dubl qildim. Ada, tez bo'ling, hozir xotinim kelsa bir falokatni boshlaydi. Bo'ldi, o'z kelindasidan sog' joyim qolmadi. Assalomu alaykum adacha, yaxshi o'tiribsizlarmi? Va alaykum assalom. Ada, qara, xotinim kelgan bo'lsa ham falokat bo'lmadi. Kelinimni falokat aribdi. Nega meni doim falokat deyorasiz, tavba. Voy, Ada, falokat aribdi-ku buni qali. voy, bunisi endi hetrik bo'ldi. Falokat kelin. Choydan iching begim. Har kuni issiq choy ichaman. Voy, unaqa meni uyaltirmaydi. Yana. Onangni sakako. Voy, ja issiqmas-ku. Daryodan oqib keladi. Shohdan marvarid. Voy. Suv parashu olaymi-da? Kelin. Voy sharmanda, hammasiga shu kopda aybdor. Voy, headshot. Begim, sizga choy olib keldim. Ay yasha. Beparosat issiq kunda issiq choy olib kelasanmi? Voy, unaqa demang. Sani falokat odatlaringni bilib qolganmanmi? Voy, men unaqa falokat demang. Qaya, onangni sakako. Ay, qo'lim. Ada, bir gap aytsam noto'g'ri tushunmaysizmi? Gapir bolam. Xotinim, ya'ni keliningiz falokatmi deyman. Nega unaqa deysan? Bir ish qilsa bir balon boshlab yuradi. Hattoki oldingizdan o'tsa hamchi falokat bo'ladi, ishoning. Assalomu alaykum adajon. Va alaykum assalom. Qo'ysangchi. Ay, yetdim ko'p falokat bu.